Assalomu alaykum. Jamshid aka, tuzukmisiz? Sog'lar yaxshi. Nima qilyapsiz? Nechi bu? 2025 10 mi yurganmi? Mashina buzib ketdingizmi aka? Ma'lumotlarni ayting, bo'lmasa e'longa qo'yib qo'yamiz. Aha. Aha. Ham bitta aylantirib o'zim ko'rsatib chiqaymi? Bitta aylantirib. Ha. Xo'p, kraskasi toza. Malibu bar. Stiklopodiumlik bor ekan. Chexol polilari yaxshi, ichlari o'ralgan ekan polni. Ha. Pulti ham bormi? Nimada yuradi mashina aka? Propanda yuradi. Propani bor, ha? Narxi qancha buni? 7,5. 7,5 o'tib berasiz. Chiqa qimmat emasmi? Yo'q, yo'q. 7,5 dedi, o'tib. 7,5dan necha o'tib berasiz? Ata namoratlar bormi? Aha. Bo'ldi, bo'ldi. Telefon nomeringizni ayting bo'lmasa aka. 93 93lik 626 626 0035 0035 ga Jamshidbekka aloqaga chiqaverasizlar mana.